Aslida eringizning salomatligi muhim emas. Rostini ayting va men ham sizga rostini aytaman. Sizga aslida meningiz muhim. Nega u sizning aytganingizni qilmayapti? Sigaretini bekitib chakyapti, sizni oldingizga kiryapti. Siz nima qilyapsiz? Yana sigaret chakdingizmi? Ha? Mana shunaqa qilyapsiz-da, hidlab o'tiribsiz. Qo'yib yuboring, erkak-ku, bilganini qilsin, nima qilasiz? Shunchaki zavqlaning, uyingizgacha kelganiga, sog'lomligiga, salomatligiga, sizning eringiz ekaniga, shunaqa zo'r ajoyib inson ekanidan zavqlaning, minnatdor bo'ling. Endi o'tirib olib shu bitta sigaretini kovlaverasiz, uxlasangiz ham shuni o'ylaysiz. Nimaga? Bilasizmi nima uchun? Chunki sizning ichingizdagi egoingiz, ya'ni meningiz haddan ortiq shunaqa buyuk bo'lib ketganki, nega mening aytganimni qilmayapti? Nega u siz unga chakma dedingiz va u chakyapti, yana bekitib. Chunki sizni aytganingiz bo'lmayapti-ku. Siz unga aytdingiz qilma deb, u baribir qilyapti va siz onaxon, xuddi biz bolamizga qanaqa taqib qo'yamiz va keyin kutib o'tiramiz-ku yoki kuzatamiz-ku, qanaqa hozir xato qiladi va men uni urishaman. Xuddi shunaqa bo'lyapsiz. Shunaqa.